Kitobga uch o'lcham, oltin topgan singari, chiqsa yangi bir asar o'qir mendan ilgari. Mayli bo'lsa hikoya yoki daryo qunashir, ayvoncha yamish sharmlatar arshi. Qish qarayib ketguncha qo'ldan tushmas kitobi, unga yoqqan she'rlarning hozircha hisobi. Olimlardek serharakat, ishlar puxta berilgan, uncha-muncha yoshlardek oshib ketmas kerilib, turma qator savolga askar kabi doim hozir javob bo'lsa shuncha kitob o'qimay. Kitobga uch o'g'ilcham, oltin topgan singari, chiqsa yangi bir asil, hozircha kitob Uch o'lcham, oltin topgan singari, chiqsa yangi bir asar o'qir mendan ilgari. mayli bo'lsa hikoya yoki daryo qunashir, ayvoncha yamish tushib sharmlatar arshi. Qish qarayib ketguncha qo'ldan tushmas kitobi, unga yoqqan she'rlarning hozircha hisobi. Olimlarda serharakat, ishlar puxtaga berilib, uncha-muncha yoshlardek oshib ketmas kerilib, turma qator savolga askar kabi doimcha Hozir javob bo'lmasdi, shuncha kitob o'qimaydi. Kitobga uch o'g'ilcham oltin topgan singari, chiqsa yangi bir asar o'qi mendan ilgari. Mayli bo'lsa hikoya yoki daryo qunashir, ayvonchalarni tushib sharmlatar alisher. Qosh qarayib ketguncha qo'ldan tushmas kitobi, unga yoqqan she'rlarning hozircha hisobi. Olimdek serharakat, ishlar puxta berilib, olimlardek serharakat, ishlar puxta berilib, uncha-muncha yoshlardek oshib ketmas kerilib, turma qator savolga Askarlardek doim hozir javob bo'lmasdi, shuncha kitob o'qimaydi. kitobga uch o'g'ilcham, oltin topgan singari, chiqsa yangi bir o'qir mendan ilgari. Mayli bo'lsa hikoya yoki daryo qunashir, ayvonchalarni tushib sharmlatar alisher. Qosh qarayib ketguncha qo'ldan tushmas kitobi, Qosh qarayib ketguncha qo'ldan tushmas kitobi, unga yoqqan she'rlarning hozircha hisobi. Olimlar serharakat, ishlar puxta berilib, Muncha. uncha-muncha yoshlardek oshib ketmas kerilib, turma qator savolga askarlardek doim hozir javob olmasdi, shuncha